1000 kilometrda пробег ini qarsillatib uradigan, xudo xohlasa, Cobalt avtomobilimiz tayyor bo'ldi. Chunki 90 talik gaz balon легендарный qilib установка qilindi. Ko'rishingiz mumkin. Maksimal darajada gaz balon ichkariga kirgizilib joylashtirilgan. Belarusiyada ishlab chiqarilgan gaz balon установка qilindi. Old qismiga original блок управления Polsha brendiga tegishli Optima Pico блок управления установка qilindi. Elektron sistema, map datchik, suv datchik, включатель, hamma yog'i xudo xohlasa Polshaniki bo'ldi. Форсунка si Real Valtek zavodiga tegishli итальянский форсунка bo'ldi. Reduktorimiz Atiker турецкий reduktor установка qilindi. Har doimgidek programma, прошивка, motor, коробка, o'zini pultiga zavod qilingan. ГАИ gacha bo'lgan dokumenti hammasi qilib berildi. Kimga shunday sifatli va ishonchli va tezkor xizmatlar kerak bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Bu komplektatsiyamizning narxi kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada plyus belgisini qoldiring. Biz sizga albatta javob yozib o'tamiz.